Assalomu alaykum. Efirda viloyatimiz ijtimoiy-iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy hayotida kuzatilgan eng muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan Diyor yangiliklari axborot dasturining navbatdagi soni. Bugungi dasturimizda Yoshlar 2020 global hamjihatlik, barqaror taraqqiyot va inson huquqlari mavzusida web forumda buxoroliklar ham faol qatnashdi. Prezident xalq qabulxonalari aholi muammolariga yechim topishda muhim ahamiyat kasb etyapti. Muxbirimiz bemorlarimiz davo topayotgan qaynoq nuqtada bo'lib qaytdi. Joylarda go'sht va go'sht mahsulotlari yarmarkalari tashkil etilyapti. Buxorolik o'quvchi xorijning eng nufuzli 10 ta oliy ta'lim dargohi talabasiga aylandi. G'ijduvonda Moskvich avtomashinasi yo'l transporti hodisasiga uchrashi sabab 2 nafar fuqaro hayotni bevaqt tark etdi. Mamlakatimizda Yoshlar 2020 global hamjihatlik, barqaror taraqqiyot va inson huquqlari mavzusidagi inson huquqlari bo'yicha web forum bo'lib o'tdi. Tadbirda 1000 nafardan ortiq xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar, inson huquqlari bo'yicha milliy institutlar, xalqaro va milliy nodavlat notijorat tuzilmalar vakillari, olimlar, ekspertlar, huquqshunoslar, faol yoshlar ishtirok etishdi. Dasturga asosan 15 mamlakatdan 40 nafar xalqaro ma'ruzachi va 10 nafar milliy ma'ruzachilar o'z fikr-mulohazalar bilan o'rtoqlashishdi. 12 avgust kuni o'z ishini boshlagan Yoshlar 2020 global hamjihatlik, barqaror taraqqiyot va inson huquqlari mavzusidagi forumga buxoroliklar ham katta qiziqish bilan ishtirok etdilar. Yoshlar huquqlarini himoya qilish va ilgari surish uchun xalqaro hamda mintaqaviy vosita va mexanizmlarni takomillashtirishning dolzarb masalalarini muhokama qilish maqsadida tashkillashtirilgan videokonferensiya tarzidagi tadbir yoshlarimizning mavzu yuzasidan dunyoqarashi boyishi uchun zamin yaratdi. Ushbu videokonferensiya Oliy Majlis Qonunchilik palatasidan 2 nafar deputat, Oliy Majlis Senati qoshidagi Yoshlar parlamentidan 5 nafar, Qonunchilik palatasi huzuridagi Yoshlar parlamenti a'zolarining 12 nafari, Yoshlar ittifoqi viloyat kengashi mas'ul xodimlaridan 4 nafar, Yuksalish umummilliy harakati viloyat bo'limidan 2 nafar vakil ma'ruzalarni tinglash barobarida o'z qarashlarini ham bayon etib bordi. Mana bugun xalqaro forum o'tkazilyapti respublikamizda, Samarqand shahrida. Demak, bu forumda men Buxoro viloyatidan ham qator yoshlar ishtirok etdi. Men ham Buxoro viloyati yoshlari qatorida ishtirok etib, quyidagi taklifni bildirdim. Demak, yoshlarning dam olish va madaniy rivojlanish, jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanish masalalarini olib chiqdim. Bu yangi tuzilgan xalqaro miqyosdagi konvensiya 26 ta moddadan iborat bo'lib, aynan men bergan taklif 7-moddaga taalluqli bo'lib, yoshlarni vaqtlarini mazmunli va hordiq ko'ngilochar joylarda mazmunli o'tkazish, san'at, tarix asarlarini o'rganish bilan boyitishlar tarixini yuzaga olib chiqish uchun harakat qilish taklifini kiritdim. Web forumning 4 ta yalpi majlisi davomida yoshlar huquqlari bo'yicha xalqaro standartlarning rivojlanishi, yoshlar huquqlari va barqaror rivojlanish maqsadlari, yoshlar uchun inson huquqlari bo'yicha ta'lim, tinchlik va xavfsizlikni ilgari surishda yoshlarning roli, 2030-yilgacha yanada xavfsizroq kelajakka nazar mavzulari yuzasidan munozaralar bo'lib o'tdi. Ishtirokchilar 2017-yil 19-sentyabrda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkilotining 72-sessiyasida taklif qilingan xalqaro tashabbuslar doirasida ishlab chiqilgan yoshlar huquqlari bo'yicha xalqaro konvensiya loyihasini ko'rib chiqdilar. Navqiron avlodning hozirgi zamonda dunyo miqyosida e'tirof etilishi zarur bo'lgan huquqlari o'z aksini topgan mazkur yangi hujjat muhokamasi tom ma'noda o'zbek o'g'il-qizlarining salohiyati va iqtidorini yanada kengroq ro'yobga chiqarish yo'lidagi muhim qadam bo'ldi. Aholi murojaatlarini o'rganish, najot kutayotgan insonlarga ko'rsatilayotgan ko'mak. Joylarda tashkil etilgan Prezident xalq qabulxonalari orqali ko'pchilikni o'ylantirayotgan bir qator muammolarga yechim topilayotganligi ayni haqiqat. Muxbirimiz Kogon tuman xalq qabulxonasi misolida mavzuni davom ettiradi. Ayni chog'da Buxoro viloyati Kogon tumanidagi Hukumatobod mahalla fuqarolari yig'ini hududida istiqomat qiluvchi ota-onalarning azaliy orzusi ushalmoqda. U ham bo'lsa, mahalla markazida 2 qavatli zamonaviy 120 o'rinli maktabgacha ta'lim muassasasi barpo etilayotganligidir. Xo'sh, hududda uzoq yillik kichkintoylar maskani qurilishi muammosiga qanday yechim topildi? Kogon tuman xalq qabulxonasiga murojaat qildim. Murojaat qilganimning sababi bizning qishlog'imizga maktabgacha ta'lim muassasasi yo'q edi. Xalqimiz qiynalib kelayotgan edi.
bu murojaatim qabul bo'ldi. Xalq qabulxonasidan kelib mana shu bog'cha qurilishini joylash joyini ko'rdilar. Mana hozir 2 qavatli bog'cha qurilyapti. Bu juda ham yaxshi joyga joylashgan. Oldiga maktab, mahalla joylashgan. Darhaqiqat yurtimizda xalq bilan muloqot tizimiga asos solingandan keyin o'tgan 3 yildan ortiq vaqt mobaynida qanchadan qancha mushkullar oson, muammolar hal bo'lmadi deysiz. Yaqinda aholi murojaatlari asosida Kogon tumanidagi Mustaqillik mahalla fuqarolari yig'ini hududidagi Qizilgul qishlog'ida yaroqsiz holga kelib qolgan maktab o'rnida yangi zamon talabi darajasidagi ilm dargohi qurib bitkazildi. Viloyat hokimligi ko'magi asosida qolaversa, aholi va davlat o'rtasida ko'prik sifatida faoliyat ko'rsatayotgan xalq qabulxonasi tuman bo'limi tomonidan olib borilgan o'rganishlar natijasida yangi bilim maskani qurilib, foydalanishga topshirildi. Viloyat xalq qabulxonasining tashabbusi bilan tashkil etilgan sayyor qabulga men maktabimiz juda ham ayanchli ahvoldaligini olib ko'tarib chiqdim. 18 kun ichida bizga mana shu ahvolda qilib topshirildi. Qizilgul ahli xursand, xalq qabulxonasidan minnatdor. Joriy yilning shu kuniga qadar Kogon tuman xalq qabulxonasiga 189 ta masala yuzasidan 186 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, bu murojaatlarning 74% ijobiy hal qilingan, qolgan murojaatlar manzilli rejalarga kiritilgan va ularni hal qilishi nazoratga olingan xalq qabulxonasi tomonidan. Xalq qabulxonasi tomonidan tumanda sektorlar bilan ishlash yaxshi yo'lga qo'yilgan, deputatlar bilan ishlash ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Shuni aytish joizki, bugungi kunda murojaatlar asosiysi moddiy yordam, gaz, yo'l, ichimlik suvi kabi murojaatlar ko'proq kelib tushmoqda. Bular sektorlar bilan birgalikda, hamkorlikda hal qilinmoqda xalq qabulxonasi tomonidan. Biz bundan keyin ham bunday murojaatlarni ijobiy hal qilib, ezgu ishlarni amalga oshirishni davom ettiramiz. Tumandagi Mustaqillik mahalla fuqarolari yig'ini Ko'rak qishlog'ida yashovchi Botir Xotamov tadbirkorlik qilish maqsadida joy olib, obod maskanga aylantirgan bo'lsa-da, u ushbu joyni tuman yer resurslari va davlat kadastri tomonidan hujjatlashtirishda anchagina sarson bo'ldi va tuman xalq qabulxonasi orqali mushkulini oson qildi. 1,5-2 yil oldin xalq qabulxonasiga murojaat qildim. Sherani baliqxona qilganman, o'rdak, tovuq, induk, quyon qilganman. Ana 3 ta havuz qozib, 3 ta havuzga 3 metr baliq qo'yirganman. Ana shu dokumentim yo'q edi, shunga xalq qabulxonasiga borib murojaat qilgandim. Ana rahmat shularga, ana dokumentimni taxlab, ana bir 20 kun bo'ldi, oldim qo'limga. Xulosa shuki, aholining qonuniy manfaatlarini himoya qilib odamlarning suyanchiga aylangan Buxoro viloyati xalq qabulxonasi tuman bo'limlari ezgu va xayrli ishlarda bardavom bo'lmoqdalar. Bugun asta-sekin tibbiyot muassasalarimizda COVID-19 infeksiyasi bilan og'rigan bemorlarimiz soni kamayib bormoqda. Ammo bu xotirjamlikka berilishga asos bo'la olmaydi. Muxbirimiz qaynoq nuqtada bo'lib, ushbu mulohazalarimizga tegishli yechim izladi. Muattar Asadovaning navbatdagi mulohazalari shu haqda. Tiriklik uchun havo qanchalar zarur bo'lsa, dardni mahv etish uchun umid juda muhim. Pandemiya butun yer yuzida tarqalayotgan koronavirus bugun har birimizning ko'nglimizga hadik soldi. Biroq umidimiz o'zimiz bilan. Ayni paytda biz Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialining jonlantirish bo'limidamiz. Bu yerda koronavirusdan davolanayotgan og'ir ahvoldagi bemorlarning holidan birgalikda xabar olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ko'rinishingiz yaxshi. Gapdan to'g'risi qiynalgan o'zi yaxshi aytcha. Kelgan paytga og'ir ahvolda kelgandilar. Kislorodga ehtiyojlari juda baland edi. Shuning uchun bu apparatga qo'ydik. Apparat uladik, nasib 5 kun apparatga uladik. Shu 5 kundan keyin ana ahvollari hozir oddiy kislorod bilan yaxshi tomonga o'zgarish bor. Nasib bo'lsa, erta indinga period qilamiz. Bu yerda jami nechta bemor davolanyapti? Bizani bo'limimiz 12 ta koykaga mo'ljallangan, lekin bizda og'ir kasallarni biz qaytara olmay 15, 16, 20 tagacha kasal davolayapmiz. Rahmat bularga,
doktorlarga, xizmatchilarga, medsestralarga katta rahmat. Kelganimda o'g'il huzur, Xudoga shukr yaxshi bo'ldi. Shu insonlar meni hayotga qaratiladi desam ham bo'ladi. Mana hozir bemorimizni ovozlari ham yaxshi, gapirishlari, so'zlashlari ravon, ahvolim yaxshi dedilar. Endi kardiomonitorimiz nima deyapti? Rostdan ham yaxshimi ahvoli? Ahvollari yaxshi. Mana ko'rib turganlaringizdek kardiomonitorda saturatsiyalar 97-98 ni ko'rsatyapti. Qon bosimlari 120 ga 80, pulslari 80-85 ta uradi. Hech narsa bezovta qilmaydi. Kelganlarga nisbatan nafas olishlari yaxshi. Kelganlarga nisbatan hozir hech narsa bezovta qilmaydi, hammasi yaxshi. Buxoro viloyatidagi bir qator tibbiyot muassasalarida mingdan ortiq Covid infeksiyasi bilan og'rigan yurtdoshlarimiz davolandi. Shu boisdan ham mazkur markazga qabullar soni keskin oshdi. Viloyat bo'yicha birgina shu yerda xastalik turidan qat'iy nazar barcha bemorlar tunu-kun qabul qilinadi. Covid infeksiyasini yuqtirib olgan bemorlar davolanib, yaxshi ko'rsatkichlar bilan qoniqarli ahvolda sog'lom hayotga qaytishmoqda. Hormang, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bugungi ish soatingiz tugadi shekilli, ha? Tugadi. Bu kiyimlarda ishlashni oqlay emasmi? Mana biz hozir 1 soat davomida isib ketdik, to'g'risi. To'g'ri, endi bu issiq iqlimimizga bu kiyim bilan ishlash juda noqulay. Odam terlashi mumkin. Biz uchun eng asosiysi issiq, sovuq emas. Bizlar uchun eng muhimi kasalimizni sog'ayib ketishi eng katta baxt. Shuning uchun bu noqulayliklar bizga bilinmaydi. Kasallikni davolashda to'g'ri tashxis eng muhimi. Muassasada multispiral kompyuter tomografiya apparati hamda raqamli rentgen qurilmasining eng so'nggi modeli fuqarolar xizmatida. Tibbiy kislorod stansiyasi ham markazning o'zida joylashgan. Bir hafta oldin men shunday hozir sizlar bilan o'tirib gaplashaman deb hech ham xayolimga kelmagan edi. Men juda ham tushkunlikka tushib, vahimaga tushgan edim. Men o'ylagandimki, menga bir nima bo'ladi-yu, men bu dunyodan o'tsam kerak deb qo'rquv meni juda ham bosgan edi. Xudoga, Allohga behisob shukrki, ana shu vrachlarimiz yordamida, hamshiralarimiz yordamida hozir men sizlar bilan gapirib o'tiribman. Mehribonchiligi, jonkuyarligi, har zamonda kelib xabar olishlari meni yana hayotga qaytardi. Opa, siz vahimaga tushmang, faqat dalda berib turishdi. Kasallikni davolashda shifokordan tortib kichik tibbiy xodimning ham mehnati ahamiyatli. Ko'rinmas yog' bilan kurashda ular ham jonbozlik ko'rsatayotgani tahsinga loyiq. Koronavirusga chalingan bemorlar davolanayotgan shifoxonada mana ishlayapsiz ekan. Qo'rquv yo'qmi kasallikni yuqtirib olishdan? Yo'q, bizda hech ham qo'rquv yo'q. Xudoga shukr. Hamma joyni sarishda saramjon qilib, tozalikka rioya qilib ishlab kelyapmiz. Birinchi navbatda o'zimizni kiyimlar bilan himoyalaganmiz. Bizda hech ham hozircha qo'rquv degan narsa yo'q. Agar shifokor o'z ishlarini mas'uliyatli bajarsalar, biz ham ular bilan yonma-yon turib, o'z vazifalarimizni a'lo darajada bajarishimiz kerak bo'ladi. Bugun bu yerda birgalikda bemorlarning holidan xabar oldik. Shifokorlarning mehnat ish jarayonlari bilan tanishdik. Bir so'z bilan aytganda hayot uchun kurash jarayonlarini kuzatdik. Va shuni alohida e'tirof etish mumkinki, bu yer haqiqatdan ham jang maydoniga o'xshaydi. Jang maydonining eng oldi saflarida esa tibbiyot xodimlari kurash olib bormoqdalar. Aziz shifokorlar, sizga esa boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Aziz boshingiz omon bo'lsin. Oldingi dasturlarimiz orqali xabar qilganimizdek, pandemiya sharoitida aholiga yanada qulaylik yaratish, karantin cheklovlari sabab ularni sifatli oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish maqsadida joylarda turli arzonlashtirilgan yarmarkalar tashkil etilmoqda. Ayniqsa go'sht va go'sht mahsulotlarining sifatli va arzon narxlarda shaharliklar dasturxoniga tortiq qilayotganligi ko'pchilik yurtdoshlarimizga manzur bo'lyapti.
E'tiboringizga havola etganimiz shahrimiz bozorlarida go'sht mahsulotlari savdo yarmarkasi davom etmoqda. Viloyat hokimligi tashabbusi va ikkinchi sektor hamkorligida shahrimizdagi to'qimachi, markaziy hamda shu kabi dehqon bozorlari hududlarida tashkillashtirilgan mazkur xayrli ish elimiz dasturxoniga arzon va sifatli go'sht mahsulotlarini yetkazishda muhim omil bo'ldi. Aholi o'ziga lozim topsa arzonlashtirilgan, lozim topmasa o'zi xohlagan turdagi go'sht mahsulotlarini xarid qilmoqda. Bir necha oydan buyon davom etib kelayotgan karantin cheklovlari sabab ishi daromadidan ayrilgan fuqarolar ayni chog'da karantin yumshagandan so'ng o'z ish joylariga qaytib faoliyatlarini davom ettirmoqdalar. Bozorda ham hayot ancha jonlangan, aholining kayfiyati ham ko'tarinki. Biroq karantin yumshadi degani albatta fuqarolar uchun yengillik ekanligi, ammo ehtiyotkorlik va salomatlikni asrash har doimgidek muhim ekanligi yuzasidan mutasaddi tashkilotlar tomonidan aholiga cheklovlarga birdek rioya qilinishi tushuntirilmoqda. Mazkur qishloq xo'jaligi yarmarkasi ham karantin qoidalariga to'liq rioya qilingan holda amalga oshirilishi yo'lga qo'yilgan. Buxoro viloyat hokimligining tashabbusi bilan viloyat prokuraturasi hamda viloyat veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi bilan hamkorlikda Buxoro shahri dehqon bozorlarida aholimizni arzon va sifatli go'sht va go'sht mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida go'sht mahsulotlarining yarmarkalari tashkil qilindi. Go'sht mahsulotlari fermer xo'jaliklarimiz tomonidan o'z vaqtida yetkazib berilmoqda. Xavfsizlik yuzasidan bozorlarda har doimgidek dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Mahsulot sifati tegishli mutasaddilar nazoratida. El ko'ngliga xotirjamlik, cho'ntagiga baraka, qalbiga quvonch baxsh etayotgan bunday ezgu tadbirlar davom etmoqda. Buxorolik o'quvchi yoshlarning salohiyati, iqtidori haqida bugun ko'pchilik yaxshigina taassurotga ega. Yaqinda yana bir bitiruvchimiz xorijning 10 ta eng nufuzli oliy ta'lim dargohi talabasiga aylandi. Viloyatimizda ta'lim tizimining to'g'ri yo'lga qo'yilganligi natijasida yuksak marrani zabt etgan iqtidor egasi bilan muxbirimiz muloqotda bo'ldi. Bugun o'quvchilarni fanga bo'lgan qiziqishini oshirish va o'z bilimini mustahkamlab borish uchun turli olimpiada va tanlovlar tashkil etilib kelinmoqda. Viloyat va respublika miqyosida ingliz tili bo'yicha o'tkazilgan olimpiadalarda munosib ishtirok etib kelayotgan bir guruh o'quvchilarimiz qatori Buxoro tumanidagi 15-maktab o'quvchisi Fazliddin Ismatov xalqaro baholash tizimida IELTS ga hujjat topshirib, o'z bilimini sinab ko'rdi. Natija esa yomon emas. Bugun u bilimli o'zbek yoshlari safidan joy egallab, xorijning nufuzli 20 ta oliygohga kirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Men ingliz tili o'rganishni 11 yoshimdan boshlaganman. Bunga asosiy inson bu mening akamdir. Chunki akam 11 yoshimda Toshkent davlat sharqshunoslik institutining 1-kurs sharq filologiya fakultetiga qabul qilinganlar. Bundan keyingi o'qishlarda bu menga katta motivatsiya bo'lgan va 1 yil davomida IELTS, ya'ni til bilish darajasini mukammal o'rgandim. Fazliddin o'z ustida tinimsiz izlanadi va har sohada o'z iqtidorini yuzaga chiqarishga harakat qiladi. Bugun karantin davrida ham u uyda bo'sh o'tirmaydi. O'qiydi, izlanadi. Fazliddinning matematika faniga ixlosi baland. U matematikani bilgan inson boshqa fanlarni o'zlashtirishi oson bo'ladi va xotirasi mustahkamlanadi deydi. Bu o'quvchining iqtidorini ko'rgan o'qituvchilar ham Fazliddinga yanada chuqurroq bilim berishga harakat qilmoqdalar. O'quvchimiz Ismat Fazliddin, mana 3 yildan buyon tayyorlab kelaman. Shu 3 yil davomida o'quvchimiz Ismat Fazliddinni qobiliyati har bir fanlarga, matematika, ona tili, ingliz tili fanlariga qobiliyati borligini o'zim sezganman. Oddiygina qishloqdan chiqqan o'quvchiga shu darajada demak imkoniyatlar berilyapti. Ana har bir o'quvchi shu imkoniyatlardan foydalanib bilgan o'quvchimiz keyingi bosqichga o'tib bilyapti. Ana endi Fazliddin hozir 20 ta nufuzli oliy talabalarga qabul qilindi. Barcha o'quvchilar ham shunga harakat qilsa bo'ladi. Bir paytning o'zida 20 ta xorijiy oliygoh talabasi bo'lgan bu yigitimiz uy ishlarida ota-onasiga ham ko'makchi. Darsdan bo'sh vaqtlarida issiqxona faoliyati bilan shug'ullanadi. Yutuqlarning davomiyligi Fazliddinning yanada hayotga shijoatini orttirishi aniq. O'zbekistonning ertasi mana shunday ilmli va bilimli yoshlar qo'lida ekan, demakki hayotimiz bundan-da farovon bo'laveradi. Oliy o'quv yurtlariga salohiyatli professor o'qituvchilarni jalb etish, pedagoglarni ishga qabul qilishning shaffof va ochiq mexanizmlardan keng foydalanish bugungi kunda mutasaddilar oldida turgan eng asosiy vazifa sanaladi. Shundan kelib chiqib, Buxoro davlat universitetida ham bir qator muhim chora-tadbirlar amalga oshirilyapti.
Albatta oliy ta'lim muassasalarida pedagog kadrlarni tanlab olish bu eng muhim vazifalardan biridir. Chunki biz bilamizki, pedagog kadr bu eng muqaddas, eng sharafli hamda eng mashaqqatli kasblardan biri hisoblanadi. Bu borada albatta oliy ta'lim muassasalarida bir qator tizim vazirligimiz, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan, shuning bilan birgalikda bir qator mutasaddi tashkilotlar, xususan o'sha mehnat bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan bir qator talablar qo'yilgan. Biz bilamizki, oliy ta'lim tizimida pedagog kadrlarni tanlab olishda eng asosiy ustuvor yo'nalish u professor o'qituvchilarning, demak, kasbiy mahorati, ularning ijodiy, ilmiy salohiyati, ushbu sohadagi erishgan yutuqlariga qarab baholanadi. Bu borada albatta Vazirlar Mahkamasining 2006-yil 10 fevraldagi 20-sonli qarori bilan tasdiqlangan oliy ta'lim tizimida pedagog kadrlarni ishga qabul qilish to'g'risidagi nizomi biz uchun dasturi amal hisoblanadi. Albatta ushbu nizomga ko'ra biz oliy ta'lim tizimiga tanlov asosida professor o'qituvchilarni qabul qilamiz. Har bir pedagog kadrlarni, xodimlarni ishga qabul qilish uchun universitetda jamoatchilik kengashini tashkil qilganmiz. Ushbu jamoatchilik kengashida talabalar, Yoshlar ittifoqi faollari, ish beruvchilar, professor o'qituvchilar, ota-onalar ishtirokida ishga kirmoqchi bo'lgan pedagog kadr sinov darslarini olib boradi. Albatta ushbu olib borgan sinov darslari natijasida uning xulosasiga ko'ra professor o'qituvchiga dars bera olish mahoratiga baho beriladi. Bu yo'nalish, bu olib borilayotgan jamoatchilik kengashi, o'sha jamoatchilik institutlarining ishtiroki asosida amalga oshiriladi. Bu esa bevosita o'sha tanish-bilishchilik, korrupsiyaga qarshi holatlarni oldini oladi. Shuning bilan birgalikda biz bir qator o'sha ishga qabul qilishdan oldin biz bo'sh o'rinlarini mehnat bandlik va mehnat munosabatlarining ish-mehnat.uz veb saytida e'lonlarni ham berib boryapmiz. Undan tashqari mahalliy ommaviy axborot vositalari orqali, gazetalar orqali, shuning bilan birgalikda universitetning veb saytidan bo'sh ish o'rinlar haqida ma'lumotlar davomli berib borilmoqda. Albatta biz hozirgi kunda o'sha kadrlarni qabul qilish vaqtida biz asosan o'sha magistrlarga ko'proq e'tibor berishimiz, yo bo'lmasa pedagog kadrlarning axborot texnologiyalarini, xorijiy tillarini, xorijiy oliy ta'lim muassasalarida pedagogik mahoratga ega bo'lgan, u yerda malaka oshirgan bir qator pedagoglarga ustuvorlik beramiz. Chunki xususan bizni davlat granti asosida tahsil olgan magistrlarimiz 3 yil davomida, demak, maxsus o'sha ishga qabul qiladigan jamoatchilik kengashining xulosasiga ko'ra 3 yil davomida tanlovsiz dars bera olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu ham bevosita o'sha kadrlarni maqsadli tayyorlash hamda magistrlarimizni bevosita ta'lim jarayoniga jalb qilishni eng bir shaffof yo'llaridan biri hisoblanadi. Albatta bu jarayonda o'sha davlat xizmatlari agentligi bilan hozirgi kunda hamkorlikda davlat xizmatlari tomonidan qo'yiladigan talablari yo bo'lmasa o'sha rahbar xodimlarni tanlab olish paytida albatta biz davlat xizmatlari agentligi vakillarini ham ushbu suhbat jarayonlariga jalb etamiz. Undan tashqari istiqbolli kadrlarni tayyorlash bo'yicha ham o'sha taraqqiyot tanlovining g'oliblari hozirgi kunda 2 nafar ishchi xodimimiz bizni ushbu yosh iqtidorli kadrlarni tayyorlash hamda ular borasida amalga oshirilayotgan taraqqiyot tanlovi g'oliblari hozirgi kunda rahbar xodimlar, ya'ni bo'lim boshliqlari sifatida o'z faoliyatlarini olib bormoqdalar. Jamiyat rivoji davlatning ravnaqi odamlarning huquqiy ma'naviyatiga ko'p jihatdan bog'liq. Binobarin huquqiy ma'naviyatli inson qonun buzilishlardan o'zini tiyibgina qolmay, qonun buzilishiga yo'l qo'yayotgan kishi xatti-harakatiga ham befarq bo'lmaydi. Qonunlar, qarorlar, qonun osti me'yoriy hujjatlar qabul qilinaveradi, ammo uning hayotga to'la tatbiq etilishida har birimiz mas'uliyatni his etishimiz kerak. Bugungi kunda xorij valyutasini so'mga almashtirish borasida banklar, shaxobchilar xalq xizmatida. Ammo bu bilan dollar furushlar qolmadi deya olmaymiz. Mavzu tafsilotlari muxbirimiz lavhasida.
Valyutaning bankdan tashqari aylanishining oldini olish borasida huquqiy mexanizm yaratilgan. Bu avvalo milliy so'mimiz qadrsizlanishining oldini olib, aholiga qulayliklar yaratayotgani sir emas. Ammo hali ham ayrim kishilar qonunga xilof tarzda dollar savdosi bilan shug'ullanishni kasb qilgan. Departamentning Peshku tuman bo'limi va Davlat xavfsizlik xizmati Romitan tuman bo'limi xodimlari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Peshku tuman Yangi bozor ko'chasida savdo do'konida A ismli fuqaro hamda O ismli fuqarolar xaridor F ismli fuqarodan har bir AQSh dollarini 10.220 so'mdan hisoblab, jami 3.000 AQSh dollarini 30.660.000 so'mga sotib olgan vaqtida ushlandi. Huquqbuzarlarga nisbatan belgilangan tartibda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Endi gap jazo muqarrarligini his etgan dollarfurushlar bu kabi xatoga qayta yo'l qo'ymasligida. Buni albatta vaqt ko'rsatadi. Ehtiyotsizlik oqibatida 2 kishi vafot etdi. Gap shundaki, G'ijduvon tumanida maxsus texnik ko'rikning ahamiyatini anglamagan va mashinasini soz holatda ekaniga e'tibor qaratmay rulga o'tirgan fuqaro oxir oqibat o'zi va yonidagi hamrohining yosh umriga zomin bo'ldi. Xo'sh, aslida voqealar rivoji qanday bo'lgandi? O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamentining bergan xabariga ko'ra, joriy yilning 10-avgust kuni soat taxminan 15:30 larda fuqaro UB ishonchnoma asosida boshqaruvida bo'lgan Moskvich rusumli avtomashinani G'ijduvon tumani Sohibyon mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi ichki yo'lda boshqarib ketayotganida avtomashinaning old tomon g'ildiragi chiqib ketishi oqibatida boshqaruvni yo'qotgan. Shundan so'ng harakat yo'nalishi bo'yicha yo'lning chap tomonidagi ariqqa ag'darilib ketgan. Natijada avtomashina yo'lovchilari 50 yoshli AI va 44 yoshli GR hodisa sodir bo'lgan joyda vafot etgan. 2020-yil 10-avgust kuni soat taxminan 15:30 larda G'ijduvon tumani Biosumefi Sho'rcha qishlog'i tomon harakatlanib ketayotgan Moskvich avtomashinasi boshqaruvni yo'qotib, o'z harakati yo'nalishi bo'yicha yo'lning chap tomoniga ariqqa ag'darilib ketib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Oqibatida voqea joyida 2 kishi vafot etgan. Hurmatli haydovchilar, transport hodisasini doimiy holda, soz holda ekanligiga e'tibor qilgan holda boshqarishlaringizni so'rab qolamiz. Aks holda mudhish holatlarga sababchi bo'lishingiz mumkin. Hozirda mazkur holat yuzasidan G'ijduvon tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Mazkur holat yuzasidan Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan voqea sodir bo'lgan hududda o'rganishlar olib borilib, yo'l transport hodisasi ishtirokchilari istiqomat qilayotgan mahalla fuqarolar yig'inida fuqarolar bilan uchrashuv o'tkazildi. Aholiga bugun ko'plab sodir etilayotgan yo'l transport hodisalariga haydovchilarning beparvoligi, avtotransport hodisalarining texnik holatini o'z vaqtida nazorat qilib turmasliklari sabab bo'layotganligi tushuntirilib, barchani ogohlikka chaqirishdi. Shu o'rinda hurmatli haydovchilar, harakat qatnashchilariga murojaat qilgan holda o'z avtoulovlariga o'tirishdan oldin uning texnik holatini albatta nazoratdan o'tkazish, nosoz avtotransport vositalarini boshqarmasliklarini, yo'lga otlanishdan oldin o'zlarini ham ruhiy, ham jismoniy holatlarini to'g'ri baholab borishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Bir lahzalik beparvolik mana shunday mudhish oqibatlarga olib kelishi mumkin. Qolaversa, avtotransportni mast holda boshqarish ham muqarrar falokat ekanini yodda tuting. Bu sizlarning e'tiboringizga havola etgan eng so'nggi lavhamiz edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib boring. Omon bo'ling.